Dostlar, xonamga salom. Bugungi obzorimizda 3 xonali birinchi etajda joylashgan domimiz Bakoyaz ichkarida joylashgan issiqxona. Parezdan kirish bor, toza domlar, xonalar hammasi razdelniy. Birinchi xonamiz restavratsiya, ota-onalar yotaqxona va zal bor. Savollar bu tarafda joylashgan, oshxona bu tarafda joylashgan. Sizlar birinchi zal bilan xonani remontlari adnaqonda remont qilingan. Shu to'shamlari qoladi. Oynasi parezdan endiroq qaradi. İkinci xonamiz ota-onalar uchun yotoqxona bor. Oynasi orqa tarafga qarab bor. Remontlari yaxshi, toza turib turadi narsa. Bu yerda ham to'shamlar qoladi. Uchinchi xonamiz bolalar uchun yotoqxona. Ayol orqa qarab bor. Birinchi etaj, bog'cha, maktab, davlat idoralari hammaga yaqin. Oshxonamizda oshxona mebeli, gaz plitasi, xolodilnigi, hamma narsasi qoldi. O'ziga yarasha kichkina ixchamli oshxona. Sanız yerimiz mebelleri, unitazı, duşu, kuruluş raketinası. Bir arestonların meselesi koyulan. Kayar, gaz, svet, su, muzlar, su hiç kanı muamma olmaydı. Birinci etajda joylashgan. Kun hoca da bo'ladi. Marhamlar qimmat emas, bilan olib telefon etsanglar, gaplashamiz. Adresini sirtqa chiqib, aniq lokatsiyasini tushuntiraman. Joy yomon emas. 3 xonali dom qarabini tanishtirib qo'ysalar bo'ladi. Dostlar, manzilimiz Ellikqal'a tomoni Bo'ston shahri Kunxo'jada joylashgan bo'ladi. Ko'rib turganingiz, birinchi podez, birinchi etaj, chap qo'limizda. Sizlar nomerlarni telefon etsanglar, o'zingiz ko'rsangiz, narxlarni ham telefon orqali bilib olsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat, bizlarga davom qiling.